Quvonch ruhimiz shiviri, vaqt karvon shohqin suron yo'llardan o'tar. Bizning o'ychan qalbimiz nur izlab yashar. Piyola tubida nur naqsh kabi porlagan, qalbda shirin hayajon samo kabi chorlagan. Quvonch bu xushbo'y choyning har bir taftida, do'stning samimiy qo'li hayot taxtida. Quyoshning ipak nuri qadim devorlar siri, Dunyo go'zal bo'lar yo'qolganida og'ir g'ubori. Quvonch bu Radio sadolari, bog'dagi bulbullar xoni, go'dak kulgisi, qalbning eng qimmat marjoni. Kun og'ir bo'lsa ham tog' kabi mag'rur turib, yerga ta'zim maylab, bor tashvishni unutib, bolalardan o'rgansen gul bargidagi naqshni, tushlardagi ertakday yorqin sof yaxshini. bu odat hikmatdir, Yillar o'tib kelgan, baxtli yashash eng oddiy buyuk bir yo'l bilgan. Quvonch bu xotirjamlik, ko'ngil tinchlanganda, Mehnat har bir ishda, nur bo'lib porlaganda. telefon Qo'ng'irog'i kirib kelgan bahoru, hayotning har lahzasi bizga buyuk bir nuru. Quvonch bu shunchaki shivirlar ko'ngilga aytgan, quvonch shu, deya baxtga qaytgin. quvonch